Bugungi kunda ilmiy kuzatish va tadqiqotlar natijasida inson o'z hayoti davomida oladigan barcha ma'lumotning 70%ini 5 yoshgacha bo'lgan davrda olib ulgurishi aniqlangan. Darhaqiqat bu davrda inson bolasi dunyoni anglaydi. O'z ona tilini o'zlashtiradi. Ota-ona, oila, mahalla, vatanga mehri uyg'onadi. Umr davomida oladigan bilimlarga zamin hozirlaydi. Shu bois mamlakatimizda aynan maktabgacha ta'lim uzluksiz ta'lim tizimining ajralmas bo'lagiga, ta'bir joiz bo'lsa, uning debochasiga aylanganligining guvohi bo'lib kelmoqdamiz. Xususan, tizim tashkil etilgandan keyin, ya'ni 2017-2021 yillarda amalga oshirilgan ishlarning naqadar sezilarli o'sganligini ko'rishimiz mumkin. Misol tariqasida quyidagi raqamlarga ahamiyat qaratsak, 2017 yılda respublika bo'yicha 5211 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlari soniga nisbatan 5 barobarga oshib, hozirgi kunda 28012 tani tashkil etmoqda. 2017 yılda maktabgacha ta'lim tizimiga ajratilgan mablag'lar jami 2 trillion so'mni tashkil etgan bo'lsa, 2022 yil uchun esa 9,5 trillion so'm mablag' ajratildi. 2017-2022 yillarda bolalarni maktabgacha ta'lim bilan qamrab olish darajasi 2 barobardan oshdi. Jumladan 2017 yilda maktabgacha yoshdagi bolalarning 708 ming nafari maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qamrab olingan bo'lsa, bugungi kunga bolalarning qamrab olinishi 1 million 960 ming nafarga 69,4%ga yetdi. Maktabgacha ta'lim tizimida ya'ni bir qulaylik yaratildiki, unda ijtimoiy himoyaga muhtoj oila farzandlari uchun bepul maktabgacha ta'limning muqobil turlari joriy etildi. Jumladan Aqlvoy loyihasi doirasida respublikadagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari mavjud bo'lmagan hamda qamrov ko'rsatkichlari past bo'lgan 142 ta mahalla fuqarolar yig'inida 7 mingga yaqin bolalarni qamrab oladigan qayta jihozlangan 65 ta avtobuslar negizida 387 ta mobil guruhlar shakllantirildi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Xalqaro Bolalar Fondi UNICEF tashkiloti bilan hamkorlikda tajriba sinov tariqasida turli xil yoshdagi maktabgacha ta'lim guruhlari, o'yin guruhlari muqobil shakli joriy etildi. Maktabgacha ta'lim tizimidagi pedagoglar soni 2017 yilda 58400 nafarni tashkil etgan bo'lsa, hozirgi kunda esa 149024 nafarni tashkil etmoqda. 2021-2022 o'quv yilidan boshlab maktabgacha ta'lim vazirligi tasarrufidagi 98 ta pedagogika kollejlarida jami 54551 nafar talaba o'qimoqda. Maktabgacha ta'lim vazirligining tashabbusi bilan Toshkent shahrida Puchon universiteti hamda Gertsen nomidagi Rossiya davlat pedagogika universiteti federal davlat byudjet oliy ta'lim muassasalarining filiallari tashkil etildi. Ta'lim va tarbiya jarayonida ilk qadam davlat dasturi qabul qilindi. Ilk qadam davlat dasturi asosida 5 ta markaz asosida ta'lim tarbiya ishlari olib borilmoqda. 2018-2021 yillar davomida maktabgacha ta'lim tashkilotlariga ilk qadam dasturi va davlat talablari asosida 3 million 920 500 ta o'quv va metodik qo'llanmalar yetkazib berildi. Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan alohida ehtiyojlarga ega bo'lgan bolalarning ta'lim va tarbiyasi ham chetda qolmadi. Inklyuziv ta'lim tamoyillari va imkoniyati cheklangan bolalarga yordam ko'rsatishning yangi imkonlari joriy etildi. Bularni Nukus, Qarshi, Zarafshon shaharlari va Qibray tumanida reabilitatsiya markaziga ega bo'lgan ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan va qo'shma turdagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari hamda 74 ta ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari mavjud bo'lib, unda imkoniyati cheklangan rivojlanishida jismoniy yoki psixik nuqsoni bo'lgan 6434 nafar tarbiyalanuvchi ta'lim va tarbiya olishmoqda. 2021 yilda barcha ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari reabilitatsiya asbob-uskunalari bilan ta'minlandi. Maktabgacha ta'lim vazirligini rivojlantirish yo'lida 3 ta O'zbekiston Respublikasining qonunlari, 20 ta
O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmon va qarorlari 61 ta O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarorlari ishlab chiqildi. Ushbu sohada ijobiy natijalar nafaqat yurtimizda balki jahon miqyosida e'tirof etilayotgani munosabati bilan UNESCO shafeligi asosida joriy yilning 14-16 noyabr kunlari 200 ga yaqin davlat ishtirokida erta yoshdagi bolalarni tarbiyalash va ta'lim berish bo'yicha 2-butunjahon konferensiyasini o'tkazilishi rejalashtirilgan.